bizdagi o'zi bir xilli vizualizatsiya sohasi desa, hatto shu arxitektura sohada yuradiganlar ham motor uchun qo'yadida. Shu vizualizatsiya soha o'zi, misol uchun mana o'zim qarashim bor qanaqaligida. Masalan, vizualizatsiya sohasi o'zi nima, qisqacha tushuntirib bera olasizmi? Misol uchun vizualizatsiya sohasi bo'lada vazifalari nimadan iboratligini. Aynan arxiviz bo'yicha savol. Mana hozir bizda uncha hali shuncha yo'q-ku. Misol keltiraman, masalan, SNGdan Rossiya deydi. Rossiyada dizayner o'zi ishini, vot faoliyatini boshlaydi. AutoCAD chertir chizadi i plus o'zi как фриланс sifatida o'zini brendini yuritib, faqat o'zi ishlaydi bir xil. Shularda masalan, chertirga chizish, proyektni chizish i plus yana obyektni hammasini realizatsiyasi podkluch kontrol qilganda уже fizikki невозможно, что визуализациясын ham o'zi boshqarib, uni ano har xil kaprizni, ano joylari, momentlarini boshqarishi juda ham qiyin. O'shaning uchun ancha yil oldin bu biza hali bilmaydigan momentdan ham oldin vizualizatsiya sohasi o'shanda уже ajralib chiqqan. Kompyuter grafikada. Да, kompyuterning grafikasi ajralib chiqqan. Именно mana o'sha 3D vizualizatsiya sohasini kerakli softlarini o'rganib, obyektni iloji boricha bu narsada anaqa specialisti, xudojustini anaqasi bo'lish kerak edi. Chunki o'rta kompozitsiya kadrlarni qo'yish, ranglar bilan ishlash bu narsani bilimi bo'lish kerak. Shu maqsadda vizualizatsiya sohasi alohida chiqdi. Arxitektura, arxitektorlar alohida, dizaynerlar boshqa, vizualizatorlar boshqa. Vizualizator как bizani sohada xudojustlik desam bo'ladi. Shu, mana bolaga aytaman, bir xillarda tushunmay qolsa, ilgarilar gipregorda, kalkalada yoki de biron bir planshetda faqat tushda yoki guvashda akvarelda ishlaydigan ayollar bo'lganda. G'oyasini bo'yab o'tirishgan. Yoki tekstura kopiyalar ixtiro qilishdan oldin kalkani qo'yib, arxitektor ishlarini nusxa olishgan. Shu ishi qo'pol qilganda, lekin men akvarelda, akvarelda chizadigan xudojiklari kompyuterda ishlaydiganlarni xudojiklari deb o'ylayman, mashaqa deb o'ylayman. Kompyuterda xudojiklar chizadi. Da.